Ertalabdan pijamalar bilan qurmagan sochlar bilan ko'chaga chiqishim mumkin. Albatta men. Mana majburlab onagilam hoz ko'chaga olib chiqyaptilar pijamalar bilan birgalikda. Mayli mashinadan tushmaysam, zan qayergadir olib borib kel deb. Yo'q deya olmaymiz chunki uyimizda usta. Men bormasam hech kim bormaydi. O'zim juda ham vajni odamchi siz qilib ketyapman. Ey mayli. Kuningiz yaxshi o'tsin qizli yigitlar. Bugungi rolik homiysi Adenix Bet kompaniyasi. Ushbu kompaniyadan ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Sayt manzili kommentariyada. Kim idi bu? Kadir Ali? Yigandım. Kadir Ali bile. Odil odil. Bekzod, kak vada? Büyük böyle bir yok. Zor? Yok alma, uylama şam olup keser böyle yok alma. Çista, çista, Maldivi, Maldivi zor. Çista ne nada? Zor, zor. Zor, zor ne nada? Bulbul. Büyük yapsam izin şunlar. Şogirdlarni eşede işlatib qo'yib, iskoladan olish necha bo'lyapti Dirshod aka? Usta, ketasan. Ata, cho'ntakka bir ikzom tushib qolsa, iskolada ko'rishamiz Dirshod aka. Oq kabutarda qadr yetmagan Laylaydi, kuni qarg'aga qopdi. Gap kabutar haqida emas edi, usta, ketasan. Bekzod, kutogam turib ketib diyu bir tkvolink. Tkvolink kutogam не надо, это плохо это. Ну, kutogam плохо? Плохо это. А tkvolink? Tkvolinkam не надо. Bir? Пах-пах, не надо пах-пах. А, пах-пах? А, пах-пах, не надо. О, не надо, йог пах-пах. Nejda qizni qilgansan? Biron marta qizni qilmaganman. Ha, nejda xotin. Nejda xotinni qilgansan? Raz zali tergov qilyaptimi? Kasbim shuni taqozo qiladi. Nejda xotin ko'rgansan? Biron marta ayol zotiga yaqinlashmaganman, distansiya saqlaganman. Dubayda nechtasini ko'rding? Dubayda ham, umuman Kaliforniyada ham bironta qizga yaqinlashmadim. Istanbul og'ini oldiga borganingda nechta Josefinani ko'rding? Men ayol zotiga yaqinlashmaganman, deyapman. Ha, kimni qo'lini? Fantanni bo'yida kimni qo'lini? Yo'qinga. Almatada. Jipter, kimni qo'lini ushlab yurding? Fantanni bo'yida qip qizil ishtoni bor. Kim o qizil ishton? Istorislaringda ko'rdim. Eshit qara. Qara. Gap ochildi.
Prosta TikTok için video video qilgan men xolos qizlar bilan, lekin bironta qiz bilan paqapaq bo'lmagan. Paqapaq. O'sha qizil ishtonni sochi men bitdan, mashinangdagi o'pishganing ham o'sha. Mashinangdagi o'pishganing ham o'sha sochi men bitdan. Men biron marta o'pishib ko'rmaganman realni. Mashinaga aziz o'pishtirdi. Kim o'sha? Aziz o'pishtirgan kim o'sha? U qiz tanimayman. Adeliya bilan nima ish bo'lgan? Kazakistan'da Adeliya bilan nima bo'lgan? Emchagir bunaqa bunaqa qilib berilgan Adeliya bilan nima bo'lgan? U ona g'arbi uchalasi ham meni yediyu bilet. Bu kerakini bilmadimu? Men kasbim shuni taqozo qildi. Bo'ldi mana. Adeliya bilan Adeliya tarstas javob ber. Tarstas javob beraman. Adeliya bilan nima bo'ldi o'rtanglarda? Necha soat bo'ldi? Necha xotga bo'ldi? Voy qanaqa xotga jinnimisan kallang joydami? Dedingku, men ularni qildim dedingku. Men Adeliyani qildim dedim. Men tuhmat qilma ertaga. Yo'q, qizlar men o'ynamayman. Bular qanaqa bo'lar ekan tuhmat qilsa. Prosta, dodosh bos, hozir